Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Men Bo'ka tumani, Toshkent viloyati Bo'ka tumanidan Hurmat va Nargiza bo'laman. Bir nafar farzandim bilan 7 yildan buyon yolg'iz ona hisoblanaman. Farzandim sog'lig'i yaxshi bo'lmaganligi sababli Karimin mobaynida davolanishga to'g'ri kelgan. Sababli ayrim muammolarga duch keldim. Turkiyaga chiqib ketmoqchi bo'lib nima deydi harakat qilib yurganimda mahalla maslahatchilari tarafidan shunaqa konsert do'kon ochish g'oyang bor edi, o'sha g'oyani ishga tushirsang mahalla tarafidan imtiyozli kreditlar ajratilyapti yolg'iz onalarga deyildi. O'shandan keyin men hokimiyatga bundan 11 oy oldin ariza tashladim. Bu arizalarim davomiyligi davom etyapti. Qanchadan beri davom etyapti desam ekan, o'tgan yili noyabr oyidan beri boshlangan. Bugun hokimiyat binosida hokim yig'ilishi bo'lishi kerak edi. Seshanba hokim qabul kuni. Men bundan 2 hafta oldin hokim tadbirkorlar yig'ilishini, muammoli tadbirkorlar yig'ilishini o'tkazganda ham qatnashdim. Keyin hokim o'ziga ham kelib alohida uchradim. Xalqqa beramiz, hal qiladigan muammo ekan. Qiyin muammo emas dedi. Lekin men afsuski shu kungacha hech qanaqa natija bo'lmadi. Men nima demoqchiman? Demoqchi bo'lganim mana bu Bo'ka tumani hokimining hokimiyat binosi qachongacha yolg'iz onalar, ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan ayollar ijtimoiy tarmoqlar orqali yordam so'rash kerak. Men o'sha narsani tushunmayapman-da. Nima uchun neujeli ijtimoiy tarmoq orqali biz yordam so'rashimiz kerak? Hokimiyat mana binosi, hozir hamma deb o'tirganlardan hammasi qochib chiqib ketdi. Efirga tushmaslik uchun. Bu vaqt bo'lgani bilmadim nima qilish kerak bu hokimiyat binolarini tartib tashkilotlarni. Mana bu qo'limda turgan 4 oy, 2 oy, 3 oy yugurib olgan farmoyishim o'sha bino o'sha yerda haqiqatdan farmoyish bergan yengil konstruksiyadan tashkilot do'kon qurilishiga farmoyish berilgan. Mana bu esa o'sha binoni chizmasi. Arxitektor bolalar tarafidan qurilish binosining yigitlari tarafidan chizilgan chizma va 2022 yil 22 iyun kuni shaxsan hokimimiz o'ziga ham nomiga chiqqan ariza. Hokim o'shanda hokim bo'lgan o'sha ijtimoiy hayotim va boshqa masalalar ijtimoiy muhofazaga yolg'iz ayollarga ajratilayotgan uy joylar masalasi hammasini yoritib ariza tashlaganman, lekin afsus hech qanday javob bo'lmadi. Bilmadim nima qanday yordam so'rashimiz kerak yana, yo bo'lmasam ayollar ilojsiz qolgandan keyin yengil pul topish yo'li nima deydi, qo'pol qilib aytganimizda qo'shtirnoq ichida fohishalikka kirgandan keyin hokimiyat vakillari bizga chiqmagan deb nima deydi o'zlarini oqlashadi. Iltimos shu narsalarga nuqta qo'yaylik. Qachongacha hokimiyatdan yordam olish uchun ijtimoiy tarmoqlarga murojaat qilishimiz kerak? Mas'ul shaxslar ozgina bo'lsa ham mas'uliyatni sezinglar. Mahallaga chiqsang hokimiyatga kelishyapti, ertalabdan beri o'tiribman, ko'p ayollar kelishyapti, mahalla raislari eshigida mashinasi bor, boshqasi bor insonlarga bir martalik mukofot ham ajratishyapti, moddiy yordam ham ajratishyapti deb kelyapti. Ko'ryapman, eshityapman. Hali uni hali buni anov qilishib sizni ham kiritamiz, yo'q anov qilmang, to'polon ko'tarmang, chiqarib yuborishyaptida. Nega moddiy ahvoli yetishib turgan odamlarga moddiy yordam chiqadi, boshqa chiqadi, manga misol uchun chiqmaydi. Yo'q, mayli chiqarmasin, hech bo'lmasa davlat tomonidan ajratilgan kreditni, man bularni cho'ntagidan so'rayotganim yo'q, davlat tomonidan ajratilgan kreditni chiqarib berishsin. Demoqchi bo'lganim Bo'ka tumani hokimi Abbos Nizomiddinov Ravshanovich akajon, men sizga bir marta emas 2 marta murojaat qildim. Man uchinchisi Facebook bo'ldi. Bilmadim bundan keyin siz bu narsaga qanday qaraysiz, xohlasangiz chora ko'ring. O'zingiz aytdingiz, ayol kishi kurashishi kerak. Men kurashishni mana shu yo'lni tanladim. Avvalambor huzur bo'lishi kerak.